O'zbekiston ekologik partiyasidan O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzod Narzullo Oblomurodov ham Navoiy viloyatida bo'lib, saylovchilar bilan uchrashdi. Tashviqot tadbirida saylovchilarga prezidentlikka nomzodning saylovoldi dasturi haqida batafsil ma'lumot berildi. O'zbekiston ekologik partiyasidan O'zbekiston prezidentligiga nomzod Narzullo Oblomurodovning Navoiylik saylovchilar bilan uchrashuvi Navoiy ekin iqtisodiy zonasida bo'lib o'tdi. Uchrashuvda xalq deputatlari, viloyat va tuman kengashi deputatlari, partiya faollari, ommaviy va axborot vositalari xodimlari hamda keng jamoatchilik ishtirok etdi. Tadbirda dastlab nomzodning Navoiy viloyatidagi ishonchli vakili Narzullo Oblomurodovning tarjimai holi bilan yig'ilganlarni tanishtirdi. Shundan so'ng O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzod o'zining saylovoldi dasturini saylovchilarga tanishtirdi. Xususan unda ta'kidlanganidek, biz kelajak uchun javobgarmiz shiori ostida qator maqsad va vazifalar ilgari surilmoqda. Jumladan dasturda qayta tiklanuvchi va muqobil energiya manbalaridan foydalanishni yanada takomillashtirish, shu bilan birga yashil iqtisodiyot tamoyillarining mamlakat hayotida o'rnini oshirishga qaratilgan masalalar keltirib o'tilgan. Shuningdek, mamlakatimiz ekologik barqarorligini ta'minlashga qaratilgan sa'y-harakatlarni keng jamoatchilikka yetkazish, tabiat muhofazasida fuqarolar ishtirokini oshirish masalasiga ham to'xtalib o'tildi. Mana bugun Navoiy viloyatida O'zbekiston ekologik partiyasi nomidan ko'rsatilgan nomzod Narzullo Oblomurodovning saylovchilar bilan uchrashuvi bo'lib o'tdi. Shu uchrashuvda o'zlarining saylovoldi dasturlari, uning ustuvor vazifalari, unda ilgari surilayotgan g'oyalar haqida o'z fikrlarini bildirib, saylovchilarga o'z fikr munosabatlarini bildirdilar. Saylovchilarni, O'zbekiston xalqini mana shu siyosiy jarayonlarda, O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovlarida faol bo'lishlarini va o'z tanlagan nomzodlariga ovoz berishlariga chaqirib qolamiz. Ekologik partiyaning dasturi bilan tanishib chiqdik. Bizga ma'lumki, bu dasturda ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish, ekologik tarbiyani joriy etish, shuningdek, barcha muassasalarda malakali kadrlar tayyorlash jarayoni bilan bir vaqt bugungi kundagi ekologik madaniyatni keng targ'ib qilinayotganligi yoqdi. Prezidentlikka nomzod O'zbekiston ekologik partiyasi tomonidan amalga oshirilgan ishlar to'g'risida ham to'xtalib o'tdi. Keltirilgandek, partiya tomonidan yer, suv va atmosfera havosiga salbiy ta'sir uchun javobgarlik choralarini kuchaytirish, tabiatni asrab-avaylash, mamlakatdagi daraxtlar va suv havzalarini, tabiiy yodgorliklarni salbiy antropogen ta'siridan himoya qilish uchun sa'y harakatlarni amalga oshirish vazifalari ilgari surilmoqda. Bu borada muhofaza etiladigan tabiiy hududlarni himoya qilish va ekologik huquqbuzarliklarni oldini olishga qaratilgan qonunchilik tashabbuslari ilgari surilishi ham belgilangan. Muloqot davomida nomzod saylovoldi dasturining boshqa jihatlariga ham to'xtalib o'tdi. Tabiatni asrash, muhofaza qilish bo'yicha bir qator tamoyillarni hayotga tatbiq etish bo'yicha aytib o'tildi. Mazkur saylov jarayonlariga o'zim qator yoshlarni, faol qatnashchilarni hamda o'zi ma'qul deb topgan nomzodlarga ovoz berishlarini so'rab qolaman. Ayni paytda O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga saylov jarayonlari davom etmoqda. Aytib o'tadigan bo'lsak, 5 ta siyosiy partiyadan 5 ta nomzod o'z saylovoldi dasturlari bilan barcha viloyatlarda yosh saylovchilar va butun saylovchilar bilan O'zbekiston xalqi bilan uchrashuvlarni tashkil qilmoqda. Mamlakatimizda bo'lib o'tadigan saylov jarayonlarida ham biz yoshlar bevosita faol ishtirok etib, o'zimiz munosib deb hisoblagan nomzodga ovoz berishimiz kerak. Ochiq va samimiy muloqot ruhida o'tgan uchrashuvda saylovchilar o'zlarini qiziqtirgan savollar bilan prezidentlikka nomzodga murojaat qildilar. Uchrashuvda so'zga chiqqan faollar Yashil taraqqiyot O'zbekiston ekologik partiyasining bosh maqsadi saylovoldi dasturdagi asosiy yo'nalish ekanligini ta'kidladi. Tabiiy resurslardan oqilona foydalanish, iqtisodiyotning barcha sohalariga tabiatga zarari kam bo'lgan texnologiyalarni joriy etishni yanada takomillashtirish vazifalari xususida so'z yuritildi.